Bugundagi muhim mavzu nima? 1-aprel kuni. Mana bu kun kelishi bilan insonlarni o'rtasida hazil mutoyiba o'zaro bir-birlari bilan hazillashlik kuni deb e'lon qilingan. Bu urfda, lekin shariatda nima deyiladi? Shariatimizda bunga javob bormi? Bunday amallarga qanday qaraladi? Bu kunlarni nishonlanishlik dinimizda bormi? Bu muhim masala. Bu shunchaki hazil mutoyiba qilib qo'yishlik degani emas. Hazil boshqa, yolg'on boshqa. Alloh subhanahu va taolo har qanday yolg'onni harom qilgan. Har qanday aytilgan yolg'onni u so'z bilan gapirilgan bo'ladimi? Ishora bilan aytilgan yolg'onlar bo'ladimi? Xat yozuvi bilan bo'lgan yolg'onlar bo'ladimi? Birovdan aytirib yuborilgan ishlar bo'ladimi? Barcha turi butkul qat'iy dalillar bilan harom qilingan. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo kalomida bismillahir rohmanir rohim Ya ayyuhallazina amanu taqulloha va qulu qawlan sadida. Sadaqallohu azim. Ey iymon keltirganlar, Allohdan taqvo qiling. Allohdan qo'rqing va to'g'ri so'zni so'zlang deb marhamat qilgan. Allohdan qo'rqing. Har bir gapni gapirayotgan vaqtida, har bir qilayotgan qilig'ingizdan oldin Allohdan qo'rqib amal qiling. Gapirayotgan gapingizni o'ylab gapiring. Va shu bilan bir qatorda to'g'ri gapiring deyapti. Hazrati Ibn Jauzi rahmatulloh o'zlarini tafsirlarida bir toifa ulamolar oyi karimani tafsirida aytadilarki, Allohning sha'niga va payg'ambarini sha'niga yolg'on gapirishlik ochiqdan ochiq kufr alomatidir dedilar. Allohning sha'niga va payg'ambarini sha'niga yolg'on gapirishlik bu kufr alomatidir. Alloh halol qilgan narsani harom sanashlik. Alloh harom qilgan narsani halol sanashlik insonni iymondan ajralishiga sabab bo'ladi deydilar. Hazrat Payg'ambar alayhi salatu vasallam marhamat qildilarki, agar kimiki meni nomimdan yolg'on to'qsa, o'zini joyini jahannamdan hozirlaversin deb marhamat qildilar. Ya'ni payg'ambari aytmagan gapni aytdi deyishligi, Alloh qilmagan ishni qildi deyishlik, qilgan ishini qilmadi deyishlik bu yolg'on hisoblanadi. Allohning sha'niga yolg'on hisoblanadi. Ana endi bu qanday sodir bo'ladi desa, buni sodir bo'lishligi shuki, hozirgi kunda o'zlariga urf qilib olgan, o'zlariga shu ishni kasb qilib olgan bo'lib ham latifa aytadigan, har xil yolg'on to'qib odamlarni kuldirib o'zlariga kasb qilib olgan odamlar Allohning sha'niga, Allohning diniga, Alloh taoloning din ahkomlarini ustidan masxara qilib odamlarni kuldirishligini kasb qilib olgan. Biz ularga qo'shilib ha-ha-lab kulib tursak, o'sha odam qanday gunohkor bo'lsa, biz ham xuddi shunday gunohkor bo'lamiz. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytganlar, kimiki odamlarni kundirishlik maqsadida yolg'on gapirsa, o'zini joyini jahannamdan hozirlasin, vayl bo'lsin deganlar. Ya'ni vayl jahannami bo'lsin deganlar. Birovni kuldirishlik maqsadida yolg'on gapirsa. Ana endi bo'lib ham mana shu 1-aprel qanday qaraladi? Tarixda qanday, nima uchun askiya ovozli qilinadi? Hazil mutoyiba qilinadi? Musulmon odam qanday qarash kerak bunga? Eng yomoni aynan musulmonlarni boshiga kulfat kelgan kun bu kun. 15-asr oxirida xristianlarni hojililari Andalus musulmonlarini so'nggi qal'asini ishg'ol qilishlik uchun yurish qiladi. Mana shu musulmonlar tish tirnog'i bilan o'sha qal'ani muhofaza qilishadi. Qishli qirovli kunlar, sovuq kunda kelgan xristianlar har chondan har qanday ishlarni qilib bo'lsa ham tajovuz qilishlikka urinadi. Oxiri o'sha xristianlarni armiya qo'mondoni chiqib o'rtaga bir qo'lida Qur'on,
bir qo'lida injilni ko'tarib chiqib musulmonlarni qal'asiga yaqin keladi. Ana o'sha kun 31-mart kuni bo'ladi. Va musulmonlarga qarata va'da beradi. Ey musulmon ahllari, men mana shu qo'limda turgan ikkita ilohiy kitobga qasam ichib aytamanki, agar sizlar bugun bizlarga taslim bo'lsanglar, men sizlarga tegmaymiz. Sizlarga omonlik bo'ladi deb va'da beradi, qasam ichadi. Musulmonlar haligi qo'mondonning gapiga ishonishib qal'ani ochishadi. Va kirgan armiya qo'mondonligi tomonidan o'sha kuni ishg'ol qilinadi va butun musulmonlarni taslim qiladi. Shunda musulmonlar haligi qo'mondonga aytadi: "Ey qo'mondon, sen va'da bergan eding. Nimaga kirib olding? Nima uchun taslim qilyapsan? Nima uchun bizga zo'ravonlik qilyapsan?" dedi. Shunda haligi xristian qo'mondon aytadiki: "Men sizlarga qasam ichgan bo'lsam, kechagi kechqurungi kun uchun qasam ichganman, bu kunga emas" dedi. "Qasamim kecha kungi edi, lekin bugunga deb ichmaganman" deb o'sha kuni xila qilib, go'yoki aldab turib, butun minglab musulmonlarni o'sha kuni shahid qiladi. Ana o'sha kun 31-mart 1-aprelga o'tgan kun bo'ladi. Ana o'sha kunda minglab musulmonlarni qirib, hammasini shahid qilib o'ldiradi. Va o'zlaricha xristian olamida, xristianlarning fikrida, ularning aqidasida 1-aprel kuni xila kuni va hazil mutoyiba kuni deb e'lon qiladi. Ana endi biz kimni ustidan kulayotganligimizga, kimni ustidan mazah qilib hazal qilayotganligimizni o'ylab olaylik. Aynan mana shu kunni hazil mutoyiba kuni deb e'lon qilinishligi aynan musulmonlarning tepasiga balo ofat bo'lib kelgan kun hisoblanadi. Endi urfimizga muvofiq nima qilinadi? Urfimizdagi ba'zi bir insonlar o'zlaricha yaqinlari bilan hazil mutoyiba qilib, bu kun o'zlariga kasb qilgan kuni bo'laveradi deb e'lon qilib olgan. Odatni qarang. Eng oddiy misol keltiraman. Bir og'ayni ikkinchi og'aynisiga telefon qiladi. Og'ayni, bugun choyxonamiz bor. Soat 6 da choyxonaga borgin, palonchi joyga seni kutamiz deydi. Ikkinchi o'rtog'i bunga ishonib, kunduzlari ishlarini yakunlab soat 6 da choyxonaga keladi. Qidiradi, hech kimni topolmaydi. O'rtog'iga telefon qiladi. Og'ayni, sizlarni bitta ko'rmayapman-ku. Qani kim bor? Nima bo'ldi? Deydi. Shunda haligi va'da bergan og'aynisi javob beradi. Ha o'rtoq, ha bugun 1-aprel-ku, dedi. Go'yoki u bilan hazillashdi. Yo'q, bu hazil emas bu. Bu g'irt yolg'on hisoblanadi. G'irt aldov bo'ladi. Bir mu'min musulmonni ustidan kulib, ustidan kalaka qilishlik bo'ladi. Dinimizda hazil boshqa, lekin yolg'on boshqa. Bu odam hazil qilmadi. Bu odam ochiqdan ochiq o'rtog'iga yolg'on gapirdi. Birinchidan, bu odam o'zicha hazil deb turib yolg'on gapirdi. Birinchi gunohi. Ikkinchisi, bir odamni ustidan kuldi va bu kun bo'laveradi deb harom narsani, ya'ni yolg'on gapirishlik harom edi, shuni halol sanadi. Uchta gunohkorlik bo'ldi. Ko'rdingizmi, dinimizda qanday amallarimiz bor? Ertadan keyin Alloh taologa javob